Abu Said Hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hech kimga sabrdan ko'ra yaxshiroq va kengroq ato berilmagan dedilar. Buxoriy rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salotu durudlarimiz bo'lsin. Aziz onaxonlar, muhtarama opa-singillar, Alloh taoloning fazli karami bilan sizlar bilan kunda diydorlashib turibmiz. Bugungi suhbatimiz bir fikr yuritilgandan keyin hosil bo'lgan mulohazalarimiz haqida bo'ladi. Albatta, Alloh taoloning har ishida hikmat bor. Bizga bunday qiyinchilik, sinov kelgan kunlarda ham biz mana shu hikmatlarni ko'ra bilishimiz kerak. Mu'min musulmon birinchi o'rinda o'ziga berilgan kundan o'ziga yarasha saboq va ibratlar olishi lozim. Ochiq aytadigan bo'lsak, oxirgi paytlarda bu yurtimizga bu o'lat kasalligi kelishdan oldin ham juda achinarli holatlar ko'payib ketgan edi. Ular hammasi oxiratni alomatlari, qiyomatga dalolat qiladigan narsalar yer yuzi bo'ylab ko'payib ketgan edi. O'lat kasalligi ham qiyomatni yaqinlashishiga dalolat qiladigan omillardan biridir. Endi o'zimizni yurtda kuzatilgan holat shu ediki, noshukurchilik ko'payib ketgan edi. Ko'pchilik har xil narsalardan ko'ngli to'lmasdan nolishlar, shikoyatlar, shukr qilmaslik, doimo bir muammoni qidirib turish, o'rtaga har kun bir muammo solinardi va shuni muhokamasi bilan ko'pchilik band bo'lib qolgandi. Shuningdek, bir-biriga insonlarni azor berishi, har narsalarda bir-birini ayiblashi, bir-birini kuzatib, kamchilik xatolarini topib, ularni fosh qilish, shuni muhokamasi bilan band bo'lish ham juda ham avjga chiqib ketgandi. Endi mana shunday kunlar kelganda to'g'risini aytsam, boshida hamma shu qilayotgan munkar ishlarini barobariga tashlab Alloh taologa tavba qilgan holatda, istig'for aytgan holatda ibodatga sho'ng'ib, bir-biridan uzr so'rab, kechirim so'rab, yaxshi ishlarga sho'ng'iydi deb kutgan edim. Albatta, bu narsani qilayotganlar bor. Albatta, boshqalarga bu narsani ko'rsatib bildirish ham shart emas. Bandalarni orasida o'zini tartibga solib asosiy kerak bo'lgan narsalar bilan mashg'ul bo'layotganlar borligiga shubha yo'q. Lekin ba'zi bir toifalar hali ham bu hodisalardan o'zlariga munosib xulosa olmayaptilar. Bu holatlarni ko'rgandan biz achinib ketyapmiz. Bu balo kelgandan keyin avval ham aytib o'tdik, ancha muddat kelmagan boshimizga endi tushib turibdi. Shuning uchun avvalo shar'iy masalalarga murojaat qildik va tibbiyot xodimlariga ham qarab turibmizki, bu sohani vakili ular bo'lib odamlarga to'g'ri ma'lumotni yetkazadilar. Lekin insonlar shoshma-shosharlik qilib, shunda ham boshqalarga aql o'rgatib, o'z boshimchalik qilib, o'zlaricha ish tutayotganlarni ham guvohi bo'lib turibmiz. Mana shu hodisalar boshlanishidan oldin eng achinarli holatlardan biri insonlarimiz tomonidan ahli ilmga, imom domlalarga behurmatlik, odobsizliklar juda keng yoyilgandi. Endi bu kunga kelganda mana shu vaz nasihat qilayotgan, amr ma'ruf nahi munkar qilayotganlarga nisbatan ham shu holatlar ba'zi bir kishilar tomonidan davom etib turibdi. Va shuningdek tibbiyot sohasi bu ishlarga mutasaddi bo'lgan, mas'ul bo'lgan xodimlarga nisbatan ham mana shunday quloqsizliklar, odobsizliklar, ularga munosib bo'lmagan muomalalarni guvohi bo'lib turibmiz. Albatta, bu holatlarga biz achinamiz va eslatma qilamizki, hidoyat topganlar, insofi borlar o'zlarini bilib bu holatda qanday yo'l tutishni bilishadi va bundan tashqari o'sha adashayotganlarning holidan Alloh taologa shikoyat qilamizki, o'zi insof berib, o'zi hidoyatga boshlasin. Yana bir achinarli holat, bu balo bizga kelib turganida biz Allohdan qo'rqishimiz kerak.
Lekin shunaqa holatda ham hazilni ko'paytiradiganlar, istihzoni ko'paytiradiganlar nihoyatda ko'payib ketdi. Hozir internet olamiga kiradigan bo'lsangiz, biror ma'lumot topay, qolganlarning holidan xabar topay degan maqsadda kiradigan bo'lsangiz, juda ko'p sonda insonlar tomonidan hazil, huzul, bemaza gaplarni behisob berilayotganini ko'ramiz. Bu ham qo'rqinchli holat. Chunki Alloh taolo marhamat qilib o'zining aziz kitobida aytadiki, astag'izu billah Abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Bu oyat karimaning ma'nosi shundayki, Allohni va uning oyatlarini va uning rasulini istihzo qilarmidingiz degan ma'noni anglatadi. Demak, bu hozirga kelgan holatni biz Alloh taoloning oyatlaridan bir oyat deb bilamiz. Ogohlantirish bo'lsin, boshqa bo'lsin. Va shuningdek, ba'zi ulamolarimiz buni Alloh taoloning askarlaridan bir askar deb ham atashyapti. Demak, Allohning huzuridan kelgan narsani biz qanday qabul qilishimiz kerak? Aslida bu qo'rqinchli holat. Lekin uni o'yin kulgiga aylantirib, bepisandlik qilib, bir-biri bilan bo'lar bo'lmas gaplar, hazil uchun asos qilib olish nihoyatda bu noto'g'ri narsadir. Shuning uchun biz tanbih beramizki, bu paytda biz jiddiy bo'laylik, haqiqatda qo'rqaylik. Qo'rqishimiz bu kasalni yuqib qolib, xohlamagan ravishda betob bo'lib qolish yoki o'limdan emas, biz Allohdan qo'rqaylik. Allohning qahridan, Allohning azobidan qo'rqaylik. Endi odamlar har xil holatda turishibdi. Shunda ba'zi bir savollarni beramizki, shoyat tartibga tushib qolsak. Vahima qilib o'ta qo'rqayotganlar ham bor. Yoki qo'rqishni esga olmayotganlar ham bor. Mana shu holatda biz aytamiz, qiyomatdan biz qo'rqmaymizmi? Alloh taoloning azobidan qo'rqmaymizmi? Bu kelishi haq bo'lgan, hammamiz iymon keltirgan holat. Lekin qo'rqish haqida insonlarda bu tushuncha yoki taraddud yoki fikr yoki o'y yo'qligini alomati ko'rinib turibdi. Undan keyin ko'pchilik ko'proq o'ziga zaxira to'plab olish maqsadida ham yurishibdi. Bir-birlarga baxillik qilish holatlari ham bo'lyapti. Kimdirlar tomonidan narx oshirish holatlari ham bo'lyapti. Shu yerda ham to'xtaylikda bir o'ylaylik. Biz-ku mana umrimizni davom ettirish uchun, hayotimiz uchun, dunyo uchun bir nimalarni o'zimizga to'plab olish maqsadida bo'layapmiz ekan. Lekin qiyomat uchun biz, oxirat uchun nima zaxira yig'dik? Nima to'playapmiz oxiratimiz uchun? Shuni ham bir fikr mulohaza qilib ko'rish kerak. Yana bir holat, ko'pchilik hozir mana hech qancha bo'lmadi, hammani uyida o'tirishga chorlanyapti. Lekin ba'zilar bunga e'tiroz bildirib, uyda siqilib ketayotganini aytayotgan holati ham bor. Endi o'zini uyiga sig'magan, ertaga hammamizni boshimizda o'lim bor. Qabrga qanday qilib sig'amiz? Buni ham bir o'ylaylik. Shuning uchun shoshma-shosharlik qilmasdan hamma o'ziga qaytsin. Hamma Alloh taologa qaytsin. Hozir shunaqa payt keldi. Chunki buni o'ziga yarasha oyatlari bor, hadislari bor, ulamolarning tavsiyalari bor, fatvolari bor. Butun boshli bir kitoblarni ta'lif qilib chiqarishgan. Demak, fitna zamon kelganda yana biz ko'zimizni yanada ochib, yanada hazirroq bo'lishimiz kerak ekan. Keyin ko'cha-ko'ylarda mana chiqishga ehtiyoj tug'ilib qolgan taqdirda ham nihoyatda ehtiyot bo'laylik. Chunki bir jonni saqlab qolish go'yoki butun insoniyatni saqlab qolishga barobardir. Bu Qur'oni Karimda kelgan. Aks holatda bir insonga ziyon yetkazadigan bo'lsak yoki hayotini xavf ostiga qo'yadigan bo'lsak, butun insoniyatga mana shu zararni keltirgan bo'lamiz. Endi yana bir narsani bugungi suhbatimizdan asosiy maqsadni aytmoqchimizki, bunday holatda hozir qattiq fitna keldi, o'ziga yarasha fatvolari, o'ziga yarasha ahkomlari bor ekan. Hamma yoq ostin ustun bo'lib, birov-birovning gapini eshitmay turgan paytda, demak, hamma uyda o'tirib, o'sha uyini lozim tutib, tilini tiyib, gapni ko'paytirmasdan, muammoni ko'paytirmasdan faqat o'zini bilishga chaqirlar ekan. Bu ma'noni biz Qur'oni Karimda ham topar ekanmiz. Astag'iz billah. Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum ila Allohi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ushbu oyat kalimamizning ma'nosi, ey iymon keltirganlar, o'zingizni biling. Agar hidoyatda bo'lsangiz, adashganlari sizga zarar qilmas. Hammangizni qaytib boradigan joyingiz Allohning huzurida. O'shanda sizga qilib yurgan ishlaringizning xabarini beradir. Biz iymon ahliga mahbub bo'lgan xitob bilan Alloh taolo bizga murojaat qilmoqda. Ey iymon keltirganlar,
odatda mana shu nidodan keyin muhim amr keladi. Ahamiyatli ish keladi. Demak, hozirgi holatimiz ham jiddiy holat, muhim va biz e'tibor berishimiz, diqqat qilishimiz kerak bo'lgan vaziyatlardandir. O'zingizni biling. Qarang, alaykum anfusakum. Mana shu qisqagina iborani ichida juda katta bir qoidani, o'zimizga kerakli asosiy narsani topamiz. Har bir banda o'zini bilsin. O'zini bilganda qandoq bilsin? O'zini bilish avvalo Alloh taoloni tanish bilan bo'ladi. Toat ibodatda bardavom bo'lish bilan bo'ladi. Tavba tazarrusini qilish bilan bo'ladi. Shuningdek, o'zini isloh qilish bilan bo'ladi. O'zini bilish mana shu va boshqa ma'nolarni o'ziga jam qiladi. Demak, har bir mu'min, mu'mina, muslim, muslima hozirgi holatda har bir katta-yu kichik, ayol-yu erkak o'zini bilish kerak ekan. O'zini bilishda avvalo Alloh taolo bilan bo'lgan munosabatidan boshlanar ekan. Dunyoyi oxiratiga nima manfaatli, nima zararli shuni bilsin. Ana hozir mana shunday munosib vaqt kelibdiki, biz uyda o'tirib har bir qilayotgan ishimizni taroziga solib ko'raylik. Har bir gapirayotgan gapimizni taroziga solib ko'raylik. Dunyoyimizga nima manfaati bor, nima zarari bor? Oxiratimizga nima manfaati bor, nima zarari bor? Agar hidoyatda bo'lsangiz, adashganlari sizga zarar qilmas. Hozir mana odamlar aytib o'tganimdek turli holatda turibdilar, ba'zilarga ba'zi nasihat ham ko'r qilmayapti. Ha deb vaqtimizni ularga ketqazavermasdan ko'proq o'zimizga e'tibor berishimiz kerak ekan. Chunki ularni adashishlari va adashishda bardavom bo'lishlari bizga va bizning hidoyatimizga ta'sir ko'rsatmaydi. Hammangizning qaytib boradigan joyingiz Allohning huzurida. Bu aniq. Hammamiz Alloh taoloning huzuriga qaytamiz. Hozir nima holatda, qanaqa kayfiyatda biz umr kechiryapmiz, boshimizga nima keldi, nima kelmadi, nima ehtiyojimiz bor, kim nima qilyapti atrofda, odamlar nima bilan mashg'ul, har qanaqa holat bo'lganda ham oxiri boriladigan joy bir yer Allohning huzuri. Shuning uchun biz ish qilayotganimizda, niyatimizda mana shuni avvaliga qo'yib qo'yishimiz kerak. Har bir qilayotgan ishimizda Allohga nima deb javob beramiz, Allohga nima deymiz degan narsani hamma narsadan avval qo'yib qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. O'shanda sizlarga qilib yurgan ishlaringizning xabarini beradi. Qarang, bizni ham, boshqani ham, adashganni ham, hidoyat topganni ham amali maxfiy qolmaydi. Alloh taolo hammasini ko'rib bilib turibdi, mas'ul farishtalarga yozdirib turibdi, qiyomat kunida hammasi ko'rsatiladi, hisob kitob qilinadi. Hech narsa u zot taboraka va taoloning huzurida maxfiy qolmaydi. Demak, biz mana shu ma'nolarni bilgan ekanmiz, birinchi o'rinda hozir o'zimiz bilan mashg'ul bo'laylik. Haqiqatda talabga javob beradigan holatdamizmi, mukammalmizmi? Ayniqsa mana shunaqa holatda katta ustozlar tavsiya qilib turganida fitnalardan omon bo'lib uyda jim o'tirishimiz kerak bo'lgan paytda biz nimani ko'paytiryapmiz? Asosiy narsa bizdan nima talab qilinyapti-ku, lekin biz o'zimizni qanday tutyapmiz? Mana shular haqida bir fikr qilishimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolo hech qachon iymonidan ayirmasin, hidoyatdan ayirmasin. Qanday holatda ham hayotimiz yakun topadigan bo'lsa, iymonimiz salomat holatda va oxirgi kalimamiz la ilaha illalloh bo'lishi nasib bo'lgan holatda Allohni rozi qiladigan hayot barchamizga nasibi muyassar aylasin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.